Sabr qil, bolam. Doktor bormi, kim bor? O'g'limga qaranglar. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Bolamga nimadir bo'ldi, doktor. Qani, shu yerga o'tkazaylik. Qani? Nima to'polon? E? Bemorni otasimisiz? Men bo'laman. Keling, menga qarab qo'yingchi. Yotig'i bilan tushuntiring, nima bo'ldi o'zi? Doktor, mana bu dorilarni hammasini ichib, o'z joniga qasd qilmoqchi bo'libdi bolam. Qani? Bemor o'ziga keldimi? Ancha o'ziga keldi. Ha, bemorning ahvoli jiddiy. Atigi bir soatgina umri qolgan. Doktor, bir ilojini qiling. Bolam o'lmasin. Iltimos. Oshqozonni yuvsa bo'ladi-yu. Sizga Alloh sabr bersin. Ketdik, yuring, bari befoyda. Doktor. Men o'lgim kelmayapti, qutqaring meni, doktor. Yashagim kelyapti. Ha, kelingchi, Ilyosbek. Doktor. Oshqozonni yuvsak bo'lmasmidi? Siz ishondingizmi? Bolani ichgan dorilarni qarang. Vitamin tabletkalari bu. Ha, shunaqa. Bolani o'limiga bir soat qoldi deb qo'rqitmasangiz, bu dorilarni ichib joniga qasd qiladiganlar ko'payib ketdi. Sabr qil, bolam. Doktor bormi, kim bor? O'g'limga qaranglar. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Bolamga nimadir bo'ldi, doktor. Qani, shu yerga o'tkazaylik. Qani? Nima to'polon? E? Bemorni otasimisiz? Men bo'laman. Keling, menga qarab qo'yingchi. Yotig'i bilan tushuntiring, nima bo'ldi o'zi? Doktor, mana bu dorilarni hammasini ichib, o'z joniga qasd qilmoqchi bo'libdi bolam. Qani? Bemor o'ziga keldimi? Ancha o'ziga keldi. Ha, bemorning ahvoli jiddiy. Atigi bir soatgina umri qolgan. Doktor, bir ilojini qiling. Bolam o'lmasin. Iltimos. Oshqozonni yuvsa bo'ladi-yu. Sizga Alloh sabr bersin. Ketdik, yuring, bari befoyda. Doktor. Men o'lgim kelmayapti, qutqaring meni, doktor. Yashagim kelyapti. Ha, kelingchi, Ilyosbek. Doktor. Oshqozonni yuvsak bo'lmasmidi? Siz ishondingizmi? Bolani ichgan dorilarni qarang. Vitamin tabletkalari bu. Ha, shunaqa. Bolani o'limiga bir soat qoldi deb qo'rqitmasangiz, bu dorilarni ichib joniga qasd qiladiganlar ko'payib ketdi.